gazanijon rahbari bilan birgalikda yoshlar bilan ochiq muloqot, samimiy muloqot o'tkazildi. Qilish davomida yoshlarni qiziqtirayotgan savollarga yoki ish jarayonidagi bo'layotgan muammoli vaziyatlarga yechim topildi. Andijon shahar gaz filialida uch jihozlariga xizmat ko'rsatish bo'limida ishlangan vazifasida ishlab kelaman. Bugungi yoshlar bilan uchrashuvimiz doirasida Qo'rg'ontepa gaz quyish shoxobchasiga tashrif buyurdik. Aholiga suyultirilgan gazni yetkazib berish shaxsan men uchun qiziqarli va tushunmas ish bo'lgani uchun men bu yerga kelib shu savollarga birinchidan javob oldim va shu jarayon bilan yaqindan tanishdim. Bu holatda, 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 bu holatda